Bu qo'y bo'kib qolaveryapti, bo'kib qolaveryapti. Buni nima qilish kerak, jon aka? Pichoqda aka. Bir pichoq olib kel. Yo, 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 to'xtang, to'xtang, to'xtang. Assalomu alaykum. Farhodjon, Azizbek, qalaysiz? Yaxshi. Tuzukmisizlar? Ha, buni bir yo'li bor-da. Ayting aka, shu yo'lini, jon aka. To'xtang, qo'y bo'kib qolsa, bitta ikkita qo'yingiz потеря bo'lib qolsa, to'g'risida nobud bo'lib qolsa, siz qaytib qo'y boqqingiz kelmay qoladida, hafsalangiz sovib qoladi. A, uni yo'li bor, o'rgatamiz. Hafsalamiz Bo'ktirmasdan sovib baqishni yo'li bor. Mana bu sho'rxa, uni qarang, sho'rxa, somon va bunga o't. Mana. Bu qo'ylarimiz bugun kelgan qo'ylar. Aha. Ha, baqishga. Yaying buni o'tda. Men sizlarga bir o'rgatay. Bu yerga mahsulotimiz qarang, Farhodjon. Voy aka. Sho'rxa, somon, Aha. beda. Aralashtirdingiz, a? Aralashtirdingiz va kepak. Mana. Kepak. Soling. Sabab endi nimaga bunaqa beryapsiz degan sabab. Mana buni yangi bozorlardan yo dalalardan olib kelgan qo'yingizni ichagi ingichka bo'ladi. Ichagi ingichka bo'ladi. Bu holatda bo'kmaydi mana bu holatda. O't, sho'rxa, kepak, somonga. Va bularga ozgina vitamin qo'shib turish kerak. Mana. Vitabaza. Bu hazm qilish jarayonini yaxshilaydi. Qo'ylarni. Tushunyapsizmi? Ha. Bundan masalan bittasiga boring, ikkitasiga bitta kichkina choy qoshiqda. Mana shu yemga aralashtirib aralashtirib tashlab turasiz. Mana. Va tuz, o'zimiz osh tuzi bor-ku, osh tuzi ham hazm qilishini yaxshilaydi. Bir piyola osh tuzidan aralashtirib solasiz bularga. Bir piyola. Va oldida 24 soat shu holatda tursin bu. Aha. 24 soat holatda tursin. Bu qo'y уже yana bir 5 soatdan keyin bular to'yib, oldida oshib qolgandan keyin ko'shanib yotishadi. Ha. Va axlat qilish jarayoni mayda mayda qora bo'lmaydida, endi yoppalaydi bular. Ha. Molga o'xshab axlat qiladi va ichagi kengayib oladi. Ha, undan keyin siz boring, ikkinchi haftadan bir hafta shunday 24 soat shu holatda qo'yda qonni turib, ichagi kengayib olgandan keyin keyingi haftadan yem qo'shsangiz bo'ladi, Azizbek. Ha, bug'doy, makka, arpa. Ha, qarang, bug'doy bilan makka, arpani uchovini ham qiladigan vazifasi bor. Ana shuning uchun bir xilga odam arpada baqsam boshqacha semiryapti, bug'doyda baqsam bunaqa zo'r semiryapti deydi. Yo'q, uchovida смесь qilib baqadigan bo'lsangiz, zo'r semiradi. Bitta qo'yga har 8 soatda, 24 soat bo'ladigan bo'lsa, har 8 soatda bering. 100 gramm arpa, 100 gramm makka, ha, bug'doy 300 gramm har 8 soatda bering. Bir kunda 900 grammga aylanadi ana shunda yemaysiz. Lekin bu qo'yni bir 10 kun, 15 kun mana shunaqa qilib tayinlab olganingizdan keyin qo'shib boring bunga. Lekin bu mana shu yemimiz doimiy oldida turishi kerak. Doim. Doimo oldida turishi kerak. Va endi siz bir ikkinchi, уже bir oydan o'tib turib ikkinchi oylarga o'tyapsiz, a? Ha, o'tganingizdan keyin albatta mana bu doim turishi kerak, bitta qo'shib turish kerak buni. Ha. Nimaga? Yemdan, bug'doydan, makkadan olinadigan vitaminlarni so'rib o'ziga olishi yaxshi bo'ladi. Masalan, bitta qo'yga 1 kilo makka bersangiz, 1 kilo yem bersangiz, 1 kilo yemni 800 grammini axlat qilib chiqarib yuborib, 200 gramm o'ziga olishi mumkin. Lekin mana bu vitaminlar o'shini 800 grammini o'ziga oladi. 200 grammini axlat qiladi. Tushundingizmi? Hali ko'proq o'ziga organizmga so'riltirishini yaxshilaydi, hazm jarayonini yaxshilaydi. Va qo'yingiz mabodo bo'kib qoldi, bitta ikkita jigari, jicha слабый, o'ti слабый lari bo'kib qolsa, Zakazit degan dorimiz bor, sirop. Shundan 10 gramm har soatda ichirasiz. Qonnini massaj qilasiz. Ana shu ichkaridagi nimasi bo'ladi? Gazlanayotgan, zaharlanayotgan jarayonni parchalab, axlat qilib chiqarib yuboradi. Buni yo'li bor. Farhodjon, buni qo'yni so'yib yuboravermasdan baqish kerak buni. Bizni so'ndirmang endi. Ha. Zo'r bo'ladi. So'ndirmasdan baqish kerak, uka. Boringizga shukur. Qo'y baqing, qo'yda baraka bor. Bo'ldi, rahmat.